Ahmadboy nima qilyapsan uka? Jahongir otajonovga operatsiya beryapman aka. Jahongir otajonovga qo'shishdi-yu, qanaqa operatsiya unga? Fermalari bor ekan, qo'y fermalari aka. Qo'y fermalari bor ekan. Ha, qo'y baqa ekanlar aka. Yo'q, eshitmagan ekanman lekin. Men videolarini ham ko'ryapman aka. Yo'q? Ha. O'sha qo'sh Jahongir otajonovmi? Qo'ylar tug'ibdi ekazak aka. Gap yo'q. Ikkinchisini o'zim tortib oldim, turdim deyaptimi? Gap yo'q. Qanaqa apparat tayyorlagansiz akaga? 3 kilovat 3000 oborotidan aka. 3 kilovat apparat o'ta zo'ridan. Tayyorlab qo'ydingmi o'sha? Tayyorlab qo'ydim aka. Hozir obunachilarimizga ko'rsatib bermaysizmi? Ko'rsatib beraman, hozir ko'rishadi aka. Jahongir otajonov nima maydalar keldi endi bu qo'ylariga? Aka, paya, somon, yeryang'a berekanlar. Yo'q-a? Don-pon. Seni apparating ularni chiqara oladimi? Aka, drabilka o'ta zo'r. Chiqarib beradi. Nima mahsulot bo'lsa, chiqarib beradi aka. Aha, universal. Universal, vulqon drabilkasi universal aka. Donam maydalaydimi? Donam, so'toy ham hammasini maydalaydi aka. Voy. Hammasini maydalaydi aka. Ishlatib ko'rsatib bersa nima deysiz obunachilarimga? Ishlatib ko'rsatib beramiz hammasini. Bo'lmasa qara. Men o'zim chiqarib bir qiynab ishlatib bersam nima deysan? Ishlatib beramiz aka, biz haliga beda ishlaymiz, sal aloqa berishimiz mumkin. Siz boshqa yerda bo'lasiz, o'zingiz bosib ishlatib bering chiqqan aka. Bosib ishlatib ko'rsatay-a. Shuni Jahongir otajonovga narxini arzon qilib bermaganmisiz ularga? Yo'q aka, dastlabkini uyushtirib beraman aka. Tekin-a dastlabkasi? Tekin dastlabkasi, vodiy bo'ylab. Xudo xolasa, Toshkentlargachi? Toshkentlarga ham aka. Tekin-a, xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, videoni oxirigacha kuzatib turasizlar. Hozir o'sha Ahmadboy aytgan drabilgani ishlatib sizlarga ko'rsatib beramiz. Videomizda agar obunachilarimiz so'rasa, fermalarga borib fermalarga aka lakt gumbillatib bossa borib, fermalarga borib obzor qilib beraman aka. Video millionta bo'lsa? Millionta bo'lsa bo'ldi. Obzor qilib ko'rsatib beramiz. Otangga rahmat deb yozib ketsa bo'ldi aka. Otangga rahmat emas, Ahmadboy yozaylik, 5 Ahmadboy. Apparat zo'rdan qilib turasan, xudo xolasa. Zo'ridan. O'zbekistonda attabatta yo'g'idan. Yo'q, hech qayda yo'q. Mendagi apparat hech qayda yo'q. Men chiqaradigan apparatdan aka. Xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, kuzatib turasizlar, hozir apparat o'zim gazini berishlatib beraman. Gazini berasiz aka. Hurmatli obunachilar, mana Ahmadboy tayyorlagan apparatni hozir men sizlarga ishlatib ko'rsatib beraman. Baho berasizlar. Kommentariyada Ahmadboy muxlislari qo'llab-quvvatlab, "Olg'a Ahmadboy" deb yozsam esingizdan chiqmasin. Ahmadboy, birinchi somondan boshlaymizmi? Somondan boshlab bering aka. Xo'p, apparatimizda nima-nimalari bor? O'zing tanishtir bir. Setkalari bor aka. Qanaqa setkalari bor aka mana? Bitta apparatda nechta? 4 ta deding hali? 4 ta aka. 4 ta mana qopqog'i ham bo'ladi, zaslomkalar. Bo'ldi. Apparatimiz donam qashagan maydalar ekan, hurmatli obunachilar, tezliklarga baho berasizlar. Tezligiga baho beramiz, tezligiga. Ahmadboy, endi yeryong'oq chiqaramiz. Yeryong'oq chiqarib beraman. Haqiqatan gap bo'lishi mumkin emas, Ahmadboy. Drabilkamni ko'rdingizmi aka? Qo'li gul usta bo'lib qolsan uka. Ha. Hurmatli obunachilar, mayinligini qarang aka. Razmerni qaranglar. Eng qizig'ini aytaymi? Hozir bundan ham mayin chiqarsa bo'ladi agar setkalar qo'yilsa. Mana yeryong'oqdagi qaranglar-yu, somonni qaranglar, hurmatli obunachilar. Gap bo'lishi mumkin emas. Qo'yani chiqaradimi qilib bu? Qo'yanimi, qo'lmi, hammasini chiqaradi. Qo'l ham chiqaradimi bu? Chiqaradi aka. Gap. Setkasida
Ha, setkalarni ham ko'rsatib qo'yaman. Qo'ya chiqarib yuboraymi? Aya chiqaraman aka. Bir bo to'ldirib tashang aka. Bir bog'a? Ha, bir bo tashang. Ko'rdingizmi aka? Qo'ya chiqib ketdi, shular ichida to'planib qolmadimi? Yo'q. Bu ko'ryapsizmi aka natijani? Gap bo'lishi mumkin emas, Ahmadboy. Mehr bilan yasabsan-a? Ha, mehr mana aka. Xudo xolasa, obunachilarimiz aloqaga chiqsa ham shunaqa xabardan yasaversanmi? Bexijolat aloqaga chiqishsa. Bexijolat aloqaga chiqsa bo'ldi aka. Hurmatli obunachilar, aloqaga chiqargansizlar, xudo xolasa, narxini 2.800.000 2 ya. 2.800.000 aka. 2.800.000 vodiy bo'ylab Toshkentgacha bepul dastavkalari bor. Bu yoqqa kelishiladi. Kelishadi aka. Gap yo'q, hurmatli obunachilar. Yaxshi, tezliklari zo'r. Endi bundan bir don chiqarib bersak nima deysan? Don ham chiqarib bering aka, sota potani ham chiqarib beringchi. Bo'ldi. Qo'yga aslida o'zi donini bergan yaxshi-yu. Yorma qilib bersa tez hazm bo'ladi-da. Yo'q, sotasiz deyman. Ha, sotasi ama yaxshi bo'ladi. Yaxshi, effekti. Yaxshi bo'ladi. Tezligi zo'r ekan lekin. Umuman gap bo'lishi mumkin emas, Ahmadboy. Zo'r. Razmerni ko'ringlar, hurmatli obunachilar. O'zi aslida sota bermagan yaxshi hayvonga, lekin mana shu narsalar bor-da bu. Ishqor bu. Sota bermagan yaxshi o'zi aslida qoidasi bo'yicha. Qo'pol qilib aytganda o'zimiz aldaganimiz qoladi. Shunaqa. Endi buni qo'l mahsulotlarini ham chiqaradi-ya. Mahsulot hammasini. Setkasini olib tashlab chiqarilaveradi. Chiqarilaveradi. Hurmatli obunachilar, apparat zo'r. O'zbekiston bo'ylab dastavkalar uyushtirib beriladi. Qo'shni respublikalar: Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Rossiya. Umuman muammosi yo'q. Ahmadboy boshchiligida chiqadi aka hammasi. Muammosi yo'q, xudo xolasa. Aloqaga chiqasizlar. Apparat tayyorlab Ahmadboy aloqaga chiqadi. Kelib olib ketishinglar ham mumkin. Dastavkalar ham uyushtirib beriladi. Xudo xolasa bexijolat aloqaga chiqaverasizlar. Ekranda nomeri bo'ladi, gazga bosamiz. Video millionta prosmotr bo'lsa nima qilamiz? Jahongir Otajonovni fermasiga boraman. Boramiz-a? Xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Ahmadboy muxlislari kommentariyani portlatamiz.